Hello friends, I'm so glad my company sparked your interest. In this video, you will learn more about increases and how you can join our club. Biz kurumdaki az olun, 50% geçe az olun nakte dam alışıyız mukum. Az ol sıfatı da, iyi partner sıfatı da bir pülden alışıyım koyuyordu yani bu. Hatta ben şu biznesi rojlantırışta katlaşıp, yaxshi daromadga ega bo'lishim mumkin. Masalan, men mana Ramazon e-to'rtda mana kelmoqda. Kruizga borib keldik uzi. Yana bir martadan bemalol kruizga borishgan, 2-3 martalar borishgan. Hozir imkoniyatimiz bor. Chunki o'sha klub rivojlantirishda o'zimizni hissamizni qo'shganmiz, shunga yarasha klub sizga bonuslar bergan. Endi kruiz klubini o'zi haqida to'xtaladigan bo'lsak, Inkruzis klubi nomi saytimizda misolchi inkruzis turibdi. Hozir to'rtta tajribaga egaman, chunki 35 oshiq davlatda bo'lganman. O'zimni tajribamdan kelib chiqib ketishim mumkinki, kruizdagi yaxshi sayohat qilish yo'li yo'q. Bundan yaxshisi yo'q. Sababi, misol uchun bittada borgandan keyin, sayohatga chiqqandan keyin iloji boricha ko'proq joyni ko'rishga, ko'proq ma'lumotga ega bo'lishga harakat qiladi odam, to'g'rimi? Oddiy misol uchun samolyotda bitta shaharga borib, yaxshi gastinitsa olib, o'sha yerda turadigan bo'lsangiz, yaxshidan bo'ladi misol uchun. Dengiz bo'yida yaxshi gastinitsa olishingiz mumkin, misol uchun Turkiyaga yoki Misrga borib, dengiz bo'yida yaxshi gastinitsa olib, yaxshi dam olishingiz mumkin, lekin bunchalik qiziq bo'lmaydi. Sababi, eng yaxshi gastinitsada turgan bo'lsangiz ham, uzoq 3 kun, 4 kunda zerkishni boshlaysiz. Sababi, bitta joy hamma yog'ini ko'rib bo'lganingizdan keyin zerkasdek har xil yangi ekskursiyalar uyushtirishga harakat qilasiz. Odam tabiati shunaqa, misol uchun o'zimizda Chorvoqda bitta yaxshi dachaga borgan bo'lsangiz ham, yoki zona o'tsa, 3 kun 4 kun dam olganingizdan keyin u zerkib nimadir o'ylab topishni boshlaysiz. Misol uchun Chorvoqni oldiga chiqib, misol uchun katamaranda uchishingiz mumkin yoki skuterda uchishingiz mumkin, to'g'rimi? Xuddi shunaqa, yon atrofda sharshara yoki boshqa joyga tog' uchiga chiqishingiz keladi. Odam tabiati shunaqa, bitta joyda uzoq turolmaydi, tursa zerikishni boshlaydi. Kruizni yaxshi tarafi, bitta sayohatda bir haftalik kruiz bo'lsa, misol uchun kamida 5-ta 6-ta shaharni ko'rib kelishingiz mumkin. Misol uchun qayerga borish qolyapti? Agar imkoniyat bo'lsa-da, Amerika. Yaxshi. Amerikaga borgan yaxshi, lekin Amerikaga borish uchun bilasiz, viza masalasi juda ham hozirgi paytda qiyin masala bo'lib qoldi. Men misol uchun Amerikaga borganman, bir emas, ikki martalab. Nima uchun borganman misol uchun? Nimaga maktab misol uchun? Chunki menda sayohat qilish tarixi juda ham yaxshi. Osiyo davlatlari bo'yicha 7-8 martalab kamida sayohatda bo'lganman, Yevropada bo'lganman. Shuning uchun menga viza berdi. Agar siz misol uchun to'g'ridan to'g'ri hozir Amerikaga vizaga topshirsangiz, 99% otkaz bo'lishi aniqroq. Shuning uchun nima qilish kerak? Oldin siz o'zingizni tarixingizni yaratishingiz kerak, chunki posolstvoga kirganingizda viza olish kerak. Sizni ko'rganda sayohatchini ko'rsin. Sizni hujjatlaringiz bo'yicha ko'rgan odam bundoq ko'rib turib, bu odam sayohatchi ekan degan fikrga borishi kerak. Ochig'ini aytadigan bo'lsangiz, qanaqa qilib? Mayli, Amerikada Amerikadan bemalol narsam, misol uchun Nyu York, Toshkentdan reys bor, to'g'ri Nyu York. Nyu York ko'zidan misol uchun kruizga chiqib ketishingiz mumkin. Borasiz. Misol uchun Nyu York ko'zida ikkita porti bor. New Jersey'dan ham ketadi, Cambridge'dan Nyu York ko'zidan ham ketadi. Shundan kruizga chiqasiz. Kruizga chiqasiz, bir martalab joylashdingiz kruiz laynerga. Bundan yana qulay bir tarafi nimada, sayohat qilayotganda bitta joydan ikkinchi joyga misol uchun samolyotda, poyezdda yoki avtobusda sayohat qiladigan bo'lsangiz, o'zingiz bilan yukingizni, ya'ni chamadoningizni tashib yurishingizga to'g'ri keladi, to'g'rimi? Laynerda, kruiz laynerida unaqa emas. Bir martalab o'zingizni xonangizga, ya'ni kayutangizga joylashtirdingiz. Bir martalab chamadoningizni o'sha yoyib, o'sha shkafga joylashtirdingiz.
Bol, her bir diğeri şakar gibi borgen izde. Çamadan kurtar yürüyüş yaptınız. Şu, kak, siz gelsinsiz, sude, siz bilen bir kez süzü yürer. Afizyonun naşırı boyunca. Kulüli taraf şunlu. Yine ki yani asosiy kulülerden bittesi. Yevropa diyemiz ama Amerika diyemiz ama bunlar Özbekistan'dan taş karada ovkatlanış masalası. Bu yeni dozat masalelerden bittesi. Salabı. Yedi ovkatlanış yürüyen kumak. Kumak. Bir metalap ovkatlanış izgi. Yeni arzu Asya devletlerden yürüyen 15 milyon dolar polis gibi. Amerika ve Avrupa'nın yapılmasından dolayı 15 milyon dolar yürüyen ovkatlanışlar yürüyen bir kıyım masalı. Normalde ovkatlanış yürüyen 100 dolar polis gibi. Akku yüzde bu ise. Ovqatlanishingiz hammasi ishga qo'shilgan. Shuning uchun ham 100 dan olish hisoblanadi. Eng yaxshi, eng arzon dam olishlardan bittasi. Kirdingiz, joylashdingiz laynerizga. Bo'ldi, bundan buyog'iga 200 turgunchi xarajatingiz ancha kamayadi, sababi ovqatlanishdan aytganimizdek xarajat bo'lmaydi. Bundan tashqari, layner ichida juda ham zo'r shou programmalar bor. Misol uchun shu programmada tashqari layner ichida o'zi sharoit dam olishga maksimal darajada zo'r qilib qo'yilgan. Ya'ni dam olish uchun nima kerak bo'lsa, hamma narsa shu layner ichida bor. Misol uchun, basseyn bor. Kamida 3-4 ta basseyn bo'ladi. Akvatoriya, zakvatoriya. Misol uchun, akvapark ham bo'ladi. Ko'p laynerlarda akvapark bor. Laynerning o'zining ichida akvapark bor. Misol uchun, shahar ichida bo'lib o'ladi, akvaparkga kiraman desiz, akvaparkdan yaxshigina qimmat narsa, misol uchun yurganda 30 dollar, 40 dollar yoki 50 dollar. Turkiyada akvapark bo'lsa, bu layner ichida bo'lsa foydalanishingiz tekin bu narsadan. Bundan tashqari, dinozorni zal, misol uchun, kazino, har kuni har xil shou programma, hammasi bu qo'shilgan kruizni ichiga. Hozir butun dunyoga mashhur Cirque du Soleil ham shu MSC kompaniyasining kruizlarida yo'lga qo'yilgan. Har kuni shu qo'yadi. Eng progressiv muzika to'la qo'yadi hamma. Eng kichkina passajerdan tortib eng yosh qoptagacha hamma sharoitni yaratilgan. Hech kim zerikmaydi. Yoshli diskotekaga bemalol kirish mumkin. Shu paytda o'zida kattalar misol uchun klassikiy muzika eshitaman desa, operaga bemalol kirish mumkin misol uchun klassik muzikani eshitaman desa. Bolalar bo'lsa alohida diski komnatalarga kirish mumkin. Endi PlayStation o'yinlari bor, misol uchun alohida xonalari bor. Hammasidan foydalanish bepul. O'z oilaviy dam olishga ham juda yaqin. Endi misol uchun New Yorkda o'tirdingiz, yurishni boshladi. Bir kundan keyin o'rtada rastaning botdi, misol uchun keyingi to'shkasi misol uchun Orlando bo'ladi. Orlando Miami'ga juda yaqin, Florida shtatidagi shahar. Bu mashhur joyi bu Orlando, Orlandoda dunyodagi eng katta Disney parki bor. Aşağı Orlando'da joylashgan. Ortada bir kun yuradi dengizde, bir kun chiqadi to'xtaydi. Misol uchun. Chunki rastaning katta, bir kunda sirasi yetib bora olmaydi. Endi Orlando'da chiqasiz, chiqib olsangiz, laynerdan ertalab zavtirib chiqib olsangiz. Ma'lum kun polni ham qotlanishsiz layner ichida bo'ldi. Chaqa sizdan xarajat bo'lmaydi. Orlando'da chiqasiz, zavtirib chiqib olsangiz, misol uchun, o'sha Disneylarda bemalol aylanasiz. Kechqurun qaytib kelasiz, misol uchun vaqti belgilangan, ertalab 9 dan kechqurun soat 6 gacha mana shu Orlando'da to'xtab turib bo'ladi. Shu paytda siz to'xtab turgan paytda chiqib shahar aylanishingiz mumkin, bemalol cho'milishingiz ham mumkin, chunki Orlando anda dengiz bo'yida joylashgan. Bemalol chiqib olasiz, aylanasiz, dam olasiz, qaytib kelasiz, kechqurun yana yurish boshlanadi. Ertalab siz yana yangi shaharga olib boradi, misol uchun pasportni berib, Miami'ga olib boradi. Miami'da ham chiqib olsangiz, bemalol shahar aylanasiz, xohlasangiz qanaqadir muzeylarga borishingiz mumkin, xohlasangiz plyajda cho'miling, siz ishingiz, xohlagan ishingizni qilasiz. Bemalol aylanasiz, qaytib kelasiz, kechqurun yana yurishni boshlayapsiz, keyin misol uchun Amerikaning eng janubiy to'chkasi bor, Kibes. Eshitgan bo'lsangiz, Miami'ning ta'sirida yoki Kelisga borish mumkin, yoki Palm Beachga borish mumkin. Amerikaning eng janubiy to'chkasi Hawaii deyishadi. Bu yerda chiqib bemalol dam olishingiz mumkin, ya'ni plyajda cho'milishingiz mumkin. Bu yerda juda ham arzon snorkling, suvni tagida diving bilan snorkling bu yerda juda ham rivojlangan, suv toza bo'lganiga suvni ustidan balonlarni tomosha qilsangiz bo'ladi. To'g'ri, diving qilishingiz mumkin, to'g'ri, shu
dengizde tigide şey arka çoğalı nasıl da var dengizde tigide yani mesela çünkü kanalların çoğalı bu açı mıkı parlığına sarkı şu an tamoşa kırışız mıkı ile burası çoğun işiz mıkı halen siz Vayner olası da halen bu siz işiz yani Kivis'ten ketu attı mesela çünkü kendin günü size Bagama oranlarda var şu an Bagama oranlarda dünyada gelebilen en çoğalı ustaklardan bir tasarı çünkü Karay dengizde çıktı Bagama oranlarda var şu an Zilten çıkıp benim oranlarda çuvalar tam var şimdi bu. Dünyadaki en başka Atlantis'in yani sadece Dubai'deki gelsin size var. İşte bu senin Atlantis olsa Bagana'daki Atlantis'in yani gelsin sen kopyası sokmayalım. Aslında orada bu Bagana oralar bir zorlaşken. Bir yani zor. Gelsin size bulmayan için Dubai'de şimdi kopyasını kuşken. Liner'den çıkkandan ki ablarda özümüz var. Liner'den çıkkandan izden ki ekskursiya kanı harcat özümüz. Mesela hani kechikib qolish mumkin, boshqa bo'lish mumkin, liner kutib turadi, lekin kechikmaslikka harakat qilish kerak. Martalar gudok beradi, liner kerak bo'lsa mikrofonda chaqiradi, yani familiyangizni aytib. Lekin odam o'zini ehtiyotini o'zi qilish kerak. Siz bu linerda kamida 5000 ta odam dam oladi, misol uchun 3000 ta, 5000 ta. Bitta odamni uzoq payt kutib turish qiyin emas. Shuning uchun odam o'zini harakatini o'zi qilishi kerak. Qolib ketish holati ham bo'lishi mumkin. Bagana orollariga chiqib, misol uchun shu Atlantis gastinitsiyasida juda ham zo'r akvaparki bor. Ko'p joyda bo'lgan bo'lsa kerak. Akvaparkda ochuv, o'lkasi ochuvda, то есть ani prozrachniyda suvni tagidan o'tadi, yuz-yuzda shunaqa suvni tagidan o'tadi. O'lkada tushayotganingizda tepangizda balonlar, daza, akula ham suzib yuradi. Ben aşşeyine dersen kalktım ben de. Bagama oralar gibi oldu. Bu saatte keyin kurumuz alacağım. Meksik'e görüşürüz. Kasumel deyen portu var. Saatte Meksik'e. Kasumel kurtardı bu saatte Meksik'e. Ve bu yan cüleyem çoğalı şakar. Bitten cüleyem yakan. Egipt'te piramideli var. Bu yanda Meksikada mayalarni eski piramidalar ko'rganmisiz? Bu qattiq o'chuv jarayoni nima bu? Joylashgan uniki bundoq piramida. Meksika. Mash joyda bor, ko'rishingiz mumkin, chichensa, mash qasmiga yaqin joyda joylashgan. Qaytishda misol uchun keyin kuni misol uchun Dominikan Respublikasiga kirish mumkin. Men yaxshi ko'rgan. Yo'q. Dominikan bu Karib dengizida. Kubaga kirish mumkin. Misol uchun Dominikan kirish mumkin. Kubani oldi, yoki Gaitiga kirish mumkin. Xuddi shunaqa, o'n kun yana bir kun vaqt bilan yana qaytib yo'lga ketadi. Mana Amerika degan yerdagi Amerikada marshrut qildik. Endi bu marshrutda ko'p. Misol uchun o'rtada Kasmerga emas, Kubaga kiradigan ham bor. Amerika Karib dengizidagi 5-6 ta orolga kiradigan ham bor, boshqa zo'r-zo'r orollarga. Mashhurda juda ham ko'p. Eng qulayligi Amerika Yevropani oladigan bo'lsak, Yevropa. Bittada shunaqa mashhur bo'yicha, masalan, Marseldan chiqib turib, keyin Barselonada, keyin Pablo de Mallorca, masalan, keyin buni Rimda bo'lishingiz mumkin. Bitta sayohatda ham Barselona, ham Rimni ko'rishingiz mumkin. Kendin Milan'da buluşuruz bu konuyu. Bu Sicilya'da yani üçüncü adı yani kaç bir adı. Altı yıl önce boşuna mecai bir kurucu bu yüzden. Bu yüzden. Bu nefes daha mağarış. Eğer her bitti şakarge başka çığ yolu bile şuan bitti. Bu saatte samolet tuğuç bora mevziyiz. Julian Pumet içi bir adı. Her bitti bu şiz gözü. Kendi en kendi 700 dolar, 900 dolar daha ilerine bitti. Çünkü cahayı kuruşuyuz. Bu saatte taxminan bir o'rtada bu 10 kun 12 kunlik turizm bo'ldi bu taxminan bu turizmni 1000 dollar bergan o'zingiz bo'ladi samolyotda shu joydagi uchib boraman deb samolyot xarajatingiz o'zi 1000 dan oshib ketadi abrazdashni buni ichida faqatgina mana shu joylarga kirishingiz emas bu qatarsizdan qo'shib yotish joyi turizmni pulli tarafi shunda bitta sayohatda ko'p joylarni ko'rishingiz mumkin, hamma xarajatingiz qo'shilgan.
Yoktu mu taklif söyleyeyim? Yoktu. Şimdi bundan en yakışık taklifimiz bu. Bizden bir kul. Ki az o bulur. Bundan en az o rol. Yani damarışımız bu. Hazır postken bu salçı narkın. Min olur bu. Şimdi o Tribuna kuruyuzki kampanyanın saytından sotu olaman siz. Bizden kuruyuzki az o. Kuruyuz kurumumuzdaki az o bulup durup. Bundan en az o rol. Damarışık. Yine bulasız. Yani klub ne sistemi? Yani klub diyenlerine ben düşünürlerdi. Bir sırf kızı kışı var adamla bitti. Klub gibi koşuladı. Sebebi hemen arzoroya aynen iş için. Misal ki trenajörün ekibi. Misal tarihlerse oluşumuzu bu kum. Demek ki trenajörün ekibi var misal ki. Demek ki hemen misal ki oğuzu trenajörlerine oval uyudu. Şuğunlarsa yani böyle diyor. Çünkü hamma uchun bu qimmat ketishib ketadi. Sababi trenajyor abonementasi qimmat. Lekin effekti kam bo'ladi. Yuzda turgan narsadan unchalik foydalanmaysiz. Atletdan trenajyorga bo'lib borganingizdan keyin tanishlaringiz bilan borasiz, 7-3 bo'ladi. Odamlar bir-biriga motivatsiya beradi, bir-biriga qiziqib, yaxshiroq rezultat qila oladi. To'g'rimi? Bir trener bo'ladi. Trener bo'ladi. Xuddi shunaqa klub bizda ham Hoca turnajonni klubga bir marta boradigan bo'lsangiz, u narx qimmat bo'ladi. Bir oylik abonement sotasiz, arzonroq bo'ladi. Bir yillik sotasiz, yana arzon variant bo'ladi, to'g'rimi? Bizda ham xuddi shunday. Har doim ko'p sayohatga chiqaman degan odam uchun ideal sharoit yaratilgan. Siz mana kruiz klubimizga o'zingizni emailingiz bilan, o'zingizni paroliz bilan registratsiya bo'lasiz. Misol uchun, saytimizda biz sizga shaxsiy kabinet ochiladi. Taksi kabinetinde kaşılıyor koçlar sizge. Bitti şu kuyuz dolarlarla yığılardı. Bir Lübe kutu tolu olu gendeki bizlere kutlayan tolu olu. Bu 100 dolar bir poinke. Bu tolu olu. Bu tolu olu kanakken siz bu tolu olu zarı kutu tolu olu yapsız. Siz o zisi danmalı çizgi kuru yaparsız. Sizga shu shaxsiy kabinet ochiladi, shuning ichida shaxsiy kashilyok ochiladi. To'lagan pulingiz mana shu o'zingizning kashilyokingizni o'zingiz kabinetingizga 200 ming dollar bo'ladi. Tushadi. Klub pulingizni ko'paytirib beryapti, bitta shart bilan. Bu pulni faqat pulingizga ishlatishingiz mumkin. Pulingiz sotib olishga ishlatishingiz mumkin. Shuni hisobdan sizni borayotgan pulingiz sizga arzonroqqa aylanadi. Endi yana bir shartni bor. Sochim 6 oy a'zo bo'lib turibsiz deylik. 600 to'laysiz sochim. 600 to'lagan turibsiz 1200 bo'lib sizga shu kerakga tushdi. Endi bizda shart bor. Birinchi yil siz asarkadagi shu kashlokingizdagi pulni 60% deb to'lashingiz mumkin. Ikkinchi yil 70%, 3-ci yıl 80%, 4-ci yıl 90%, 5-ci yılda 100% işləmişik mümkün. Bu nə deyəm? Sadəcə 6 ay azab oldu. 1200 pulis var, 60% gitti pulis işləmişik mümkün. Bu 1260%, bu 720 olur. 720-sini 100 satmaq işləmişik mümkün. Şunda yani ücretsiz faydada, sanabı 600 kutu tükeneyiz, 720 dolar işleti olsun değil mi? 720 dolar için bir hattarlı kuruyuz, bir malı satı olalımız. Bir hattı 7 kutu, 8 kutu kuruyuz, bir malı satı olalım. Bir kuruyuz satı organizden gelip, bu 480 olalım. Bu 480 kuruyuz, bu kullanım sizlikle, biz şöyle sizlik durduk. Bu kullanımızda vakkanı yok. Agar engineer, fakat bitti dolar kuruyuz, bir yılda satı olalım. Mumkin degan gap emas. U qolgan pulingizni shu tezda qolgan pulni 60% ga xohlasangiz ikkinchi pulingiz sotib oling. Misol uchun taxminan bu 300 grammroq bo'ladi. 300 ga misol uchun o'sha birinchi pulingizga borib olgan 400 o'zidan ya'ni 3 kunlik pulingiz ham sotib olish mumkin. Bu ikkinchi sotib olgan pulingiz uchun sizga umuman tekinga tushadi bu oylik qaraganda. Sababi siz uchun tikan pulingiz ishlab bo'ldingiz. Bonus sifatida ko'paygan pulni hisobiga bu oldi. Bunu yapsın diye bir istekten kovalık.
bu pulni qolishini sababi nima edi? Bu marketing strategiya, puli bor odam, puli qolgan odam, pul o'zini tikkan, puli bo'lmasa ham, ko'paygan pul bo'lsa ham, ishini berib pul bo'lmasa ham, shu yerda pul bormi, odam bu pulni tashlab ketmaydi. Bo'lsa yana darsi yig'ib turib, keyin yana pulini kiradi. Keyin yana dam olishga harakat qiladi. To'g'ri? Ko'pchilik tashlab ketdi. 90% odam shu yerda turgan pulni tashlab ketdi. Shuni hisobidan pastaynlik bilan bu qolishingiz mumkin. Yoki qanchalik uzoq payt siz arzon bo'lib tursangiz, shunchalik sizga pul arzonga tushadi. Bundan tashqari, sizlarga saytingizda 5000 600 bor. Qolgan narsangiz o'zingizdan. И бу туристлар биринчи қол нарқда бўлади. Мисол учун, яна бу ерда нарқ нимада? Сиз любой тур фирмага борсангиз, бунақа нарқда майнинг босган ҳозирги нарқда 100 топамиз. Сабаби, бизнинг ҳамма тур фирмалар тўғридан-тўғри туриз компаниялари билан шартномаси йўқ. Бизнинг американский тур бўлганига биз биринчи қол нарқ берамиз. Ҳозирги тур фирмалар камида 3-чи, 4-чи қол бўлади, мисол учун. 3-4-chi qo'l bo'lgandan keyin, o'rtada 3-4-ta pasvetnik bo'lgandan keyin, har birtasi kamida 10% dan bo'lganda ham, kamida 30% 40% qimmatroq sotib olishingiz kerak. Absolyutda amerikanskiy qo'l bo'lgani uchun hamma kompaniyalardan umumiy shartnoma bor, narxlar sizga aloqa chiqadi. Arzon narx, yanada arzon bo'lishadi. Bu sizlar birinchi taklif. Savolimizga javob berish kerak. Hozir siz aytyapsiz, 1 yilda 60% ishlatadi deysiz. Yo'q. Birinchi yil pastarkada 200 turistlar, 7 turistlar xohlagan payt 60% bitta kunlik sotib olishingiz mumkin. Men bu ikkinchi men turizmga chiqmoqchi bo'lsam, bir yil davomida ishlatasan deyapsiz. Mumkin bemalol. Hozir yo'q. Ikkinchi yil 70%, uchinchi yil shunaqa. Juman. Yig'ilib boraveradi-yu puliz. Shuni bitta pulingizga ikkinchi yil misol uchun 70% ishlab olasiz. Ko'proq 720 emas, o'sha boshqacha qilib. O'sha 720 dan ko'proq bo'ladi-da ikkinchi yilda. Ha, agar ikkinchi yilga o'tib ketadigan bo'lsa, misol uchun 780 mi, 760 bo'ladi o'sha. 70% ishlab olasiz-da, misol uchun. Misol uchun aytaylik, 1200 2400 pul yig'ildi siz. 12 oy bo'ladi, 1200 to'laysiz. 2400 yig'ildi-da. O'sha 1 yil bo'ldi, to'g'rimi? 2400'dan 60%'ını bir yüz satı olan mısın? 70% satı olan mısın? Akmeyden bu buğuları? 1680 buğuları. 1680 buğuları. 60% buğuları bu 1680 buğuları. Kamera buğuları. 1940 buğuları. Qani? Ikkinchi yilga qanaqa u 2400 bo'yapti. Ikkinchi yilda yana 100 dan to'lanadi 600 a. Ya, mana agar 1 yil ishlatmasangiz, ishlatmasangiz. 2400 ni 60% misol uchun 1440 bo'ladi. To'g'rimi? Siz ikkinchi yilga o'sha o'tganingiz uchun birinchidan biri siz a'zo bo'lib qolganingiz uchun sizga dopanseni yana skidka ketyaptida 1440 emas 1680 ishlatdik. Xo'p, ishlatdik. 1680 qoldi. 1680 qoldi ikkinchi yilchi. 1680 qoldi ikkinchi yil. Mana 2400 dan 1680 ishlatsangiz 720 qoladi, to'g'rimi? Xuddi shunaqa yig'ib ketaverasiz. Oyiga 100 dan tashlaysiz misol uchun. Siz bu tushunmaydi hali, to'g'rimi? Xohlagan paytingizda yana pul sotib olasiz. A'zo bo'lsangiz, oddiy. Shu 70%ga ishlata olasiz. Qaror 200 tashlab, 100 to'lagan pul 200 bo'lib tushadi, a'zo. Ya o'sha qolgan pulga men keyingi bir marta borib kelganimdan keyin men pul to'lamasa ishlata olamanku, to'g'rimi? O'sha qolgan summani aytyapsiz. Yo'q. Bir oylik to'lov 100 dollar, bu fiksirlandi.
Borsiz, borsiz to'la turishingiz kerak. Tashqi pul sotsangiz ham, yuzga chiqquncha to'la turishingiz kerak. Masalan, 2-3 yilda bormasa. Qaysi shuningizda pul turadi? Qaysi shuningizda turadi? Nechi bo'lsa, shuningizda pul turadi. Faqat siz aktivsiz, ya'ni pulingizni to'lasiz, shuningizda pul turadi. Endi nima? O'sha shuningizda masalan 3000 yig'ildi. Men 5 ta odam bo'laman. Bemalol. 5 ta odam emas. Hozirgi paytda siz o'zingiz bilan kayutalar bo'ladi. 2 kishilik bor kayuta. 2 kishilik kayuta bo'lsa, o'zingiz bilan 1 ta odam olib ketishingiz mumkin. 3 kishilik bor, o'zingiz bilan yana 2 ta odam olib ketishingiz mumkin. 4 kishilik bor, o'zingiz bilan yana 3 ta odam olib ketishingiz mumkin. Endi hozir 5 kishilikli bo'ldi. Aksiyada katta qimmat kayutalar bor, 5 kishilik seminar kayutalar bor. Olib borishingiz mumkin. Siz bu turizmga shu tizdagi bor pulga bitta kayuta sotib ola olasizda a'zo sifatida. To'y siz o'zingiz bilan o'sha kayuta 5 kishilik bo'lsa, o'zingiz bilan yana 4 ta odam olib kelib turasiz. Endi bemalol. Men bir yil o'sha yig'ilgan to'lab bordim. Xo'p. Ikkinchi yilda men to'laman. Qolgan masalan, bir yil davomida men bir marta bordim. Hozir men 1200 yig'ildi. 2400 yig'ildi. Xo'p. Men bir marta bordim. Xo'p. Ikkinchi yilda men o'zi to'lamadim. 6 oy, 7 oy, 2 oy. Qolgan summaga nima qilaman? Endi 6 oy, 7 oy to'lamasangiz, mana qarasangiz, to'lagan pulingiz to'lamagan paytingizdan boshlab turib, bir yil shu yerda saqlanib turadi. Bir yil ichida siz yana o'tgan oylarga hamma yig'ilgan o'sha qarzni bittada yotirib, darsi yana oyingizdan to'lab ketishingiz mumkin. Yoki ikkinchi yo'l, bu birinchi yo'l, ikkinchi yo'l. Siz misol uchun odamlar qarzga chalayib bo'ladi, har oy 100 dollardan to'lashga imkoniyat bo'lmay qolishi mumkin misol uchun. O'sha paytda 5-6 oy misol uchun to'lolmay qoldingizda, keyin yana sizga imkoniyat bo'lib qoldi misol uchun. Siz bitta ariza yozishingiz mumkin kompaniyaga, mana shunaqa 5-6 oydan to'lolmadim, bitta 500 misol uchun to'lashim og'irlik qiladi. Lekin har oy bizdan yana darsni to'lab keta olmayman, bitta ariza yozsangiz. Chunki sizdan yig'ilgan puldan 100 dollar shtraf olinyapti. Darsi yana keyin oyiga 100 dan to'lab ketishingiz mumkin. Yoki yana bitta yo'li umuman olasangiz, bu sistema sizga yoqmagan bo'lsa, boshqa bukingga o'tkazib turib, u sizni shu kabinetingizni egasi o'zgaradi. Boshqa bukingga o'tkazib olib, bilan o'zingiz kelishib, u odam darsi buning uchun qarzdorlik bo'lmasligi kerak. Qarzdor bo'ladi. Boshqa odamga bir raqam menga chiqib ketishingiz mumkin. Kabinet. O'zbekistonda qisqirosmi? Mingdan oshib. Qiziq ko'pda tushunmayapti. Ko'pla kelishga buyoqqa. Bor narsa. Mana shunga ham ishonishmayapti. Masalan, nima dedim? Piramida deb ketdi. Qozog'istonda 10 mingdan oshmoq. Ahmad Boyku mu deydi? O'ziga tushunib tursin. Ko'p katta bayvislar, ko'p katta bolalar gapirayotgan gaplar. Bittasi anu Ulug'bek bor, maktabchi. Mana shu yigitcha ko'rdingmi? Olasiz, hamkor bo'lib qo'shilib, a'zo hamkor bo'lib. Kulturani rivojlantirishda o'zingizni his etib qo'shib, bepul uyingizni davolash imkoniyatiga ega bo'lasiz. Yaxshigina pul
topish imkoniyati ham bo'ladi. Bu kak biznes taklif. Endi sherikchilik bo'lgandan keyin sherik sifatida biznesga qo'shilish uchun pul tikish kerak, ya'ni mana shu biznes bilan shug'ullanish huquqini sotib olish kerak. Bu franshiza deyiladi, litsenziya desa bo'ladi. $95 bir yilga bir marta to'lanadi franshiza. Keyingi yilda $95 bo'ladi. Franshiza sotib olgandan keyin siz a'zo partner bo'lasiz. Misol uchun $100 a'zolik, qarorlik. Va $95 franshiza o'sha $295. Yo'q, qaro emas. $95 bir yilga bir marta to'lanadi. 100 qaro, qaroga to'lov. $295 to'lab siz VIP partner bo'lishingiz mumkin, ya'ni a'zo partner VIP partner bo'ladi. Bu nima imkoniyat beradi? Siz misol uchun inclus.com saytiga kirib, faqatgina reklama tomosha qilishingiz mumkin. A'zo yoki partner bo'lib qo'shila olmaysiz, sababi bizani klub yo'q. Misol uchun endi kim taklif qilishi mumkin? Oddiy a'zo ham, a'zo ham boshqa odamni a'zo sifatida klubga qo'sha olmaydi. Faqatgina bu narsani sotib olgan, bu huquq sotib olgan, ya'ni franshizani sotib olgan partner, hamkor klubga boshqa odamni qo'shish imkoniyatiga ega. Misol uchun har bitta partnerni o'ziga tegishli boshqa odamlar taklif qilish uchun unikal referralniy ssilkasi bo'ladi. Misol uchun siz otingizmi? Birkom. Misol uchun siz boshqa odamlar taklif qilish uchun agar partnerni qo'shilsangiz Birkomni .inclus.com degan referralniy ssilka tashkil qilib topish yaratishingiz mumkin. То есть shu ssilka orqali odam kirib, qiziqqan odam kirib, a'zo yoki partnyorligini tanlashi mumkin bo'ladi. И yana buni qulaylik tarafi, siz taklif qilgan odam faqat sizni o'zingizga yozadi, boshqa birovga emas. Sizni odamingiz bankga o'tib ketmaydi yoki boshqa bir partnyorga o'tib ketmaydi. Sizni ssilkangiz bilan kirgan odam sizni o'zingizga yoziladi. Bu narsani bemalol tekshirib tursangiz bo'ladi. Mana telefonda ham Google Androidga ham iOSda ham zar programmasi bor. Bemalol skachab olishingiz mumkin. Shundan tekshirib turasiz. Mana endi siz a'zo partner bo'lib qo'shilgandan keyin boshqa odamlarni taklif qila olasiz. Siz VIP partnersiz. Misol uchun siz 5 ta odamni taklif qildingiz. Okay. Bu odamlar xoh a'zo bo'lib qo'shilsin, xoh a'zo partner bo'lib qo'shilsin, farqi yo'q. 5 ta odam taklif qilganingiz uchun siz zar birinchi bo'lib qo'shilgan bepul a'zo. Bu nima degani? 5 ta odam taklif qilganingiz uchun har oyda $100 to'lov bor edi. Siz shundan ozod bo'lasiz. Shuni 5 ta odam taklif qilganingizga, bu sizga har oyda $200 Yetyap sizga ikki kachilik ochiladi. Bittasi 100 ming. Kachilik ikkinchisi ya'ni $200. Har oyda shu $200 kachilikingizga $200 tushib turadi. 350 dollar bo'ladi. Misol uchun 350 dollar oyiga olamiz. Birishini 5 dollar qilsak. Shuning 5 dedim. Bu pulga siz bitta o'zingiz 5 tasi. Ta'minda 3 marta to'lanadi. Oylaviy 1 marta. Bir haftalik bitta bilan bemalol olib kelishingiz mumkin. Bu pul yuzingizga tegadi. Endi siz agar 3 oy bepul bo'lib bepul a'zo bo'lib tursangiz, bepul a'zolikdan keyin mana bitta ograничение bor edi-yu, 60% ishlatish mumkin, 70% ishlatish mumkin degan narsa sizdan o'tishar o'tashaladi. Siz 3 oy bepul a'zolikda tursangiz, ya'ni siz taklif qilgan odamni 3 oy vaqtida o'zini ko'rasiz. Siz 100% shu tezligi bor bilan ishlatishingiz mumkin. Kuriz uchun. Kuriz uchun. Bu kuriz uchun. Endi
agar siz taklif qilayotgan odamda misol uchun prezentatsiyani eshityapti, misol uchun sizlarda ham qiziqish paydo bo'lyapti, misol uchun o'sha odamlar aytyapti, biz ham bir partner bo'lishni xohlaymiz, biz ham imkoniyatimiz bor, tanish bilishlarimiz bor, misol uchun 5-ta odam bemor bo'lsa, biz ham to'plab olamiz, misol uchun ularga bir partner qo'shilsa sizga ya'ni 295 dollar to'lab siz alohida yana bonusga ega bo'lasiz. Bu undagi dahol deyiladi. Ikkinchi bonusingizda $95 to'lab bitta paketni taklif qildingizmi? Birinchi paket uchun $50. Ikkinchi uchun $60 to'lab, ikkinchi taklif taklifni olganingizda bir paket to'lanadi. Uchinchi uchun $70, to'rtinchi uchun $80. Beshinchi uchun $90, shunaqa qilib $50 $50 har bitta taklif qilgan odamingizga ya'ni pul olishingiz mumkin. Bu pul ya'ni dollarga tashlovingizga tushadi. Sizlarni ko'rdingizga a'zo partner bo'lganingizda sizga Amerikadan MasterCard Pioneer sistemada ishlaydigan MasterCard zakaz qilinadi. Bepul bu 100 gacha tushadi, keladi. Faqat birinchi marta kartaga pul tashlaganingizda $20 qaytib keladi. Yo'q, faqat odam bundan keyin bemalol ishlatishingiz mumkin. Bu pulni xohlasangiz kartadagi pulni bankomatdan olib naqd yechib oling. Xohlasangiz onlayn любой narsaga aplikatsiya qilib oling, naqd pul hisobidagi pul. Har bitta taklif qilgan odamingizga mana shunaqa pul ishlatishingiz mumkin. Faqatgina bitta narsa, misol uchun bir oy ichida ketma-ketman taklif qilib olasiz, birinchisiga 50, ikkinchisiga 60, uchinchisiga 70 olasiz, to'rtinchisiga 80, har bitta keyingi odamingizga $10 ko'proq pul olasiz. $10 $150 olasiz, $11 ham $150. Sababi bu pul qayerdan kelib chiqyapti? Bu shu qo'shilayotgan odam 195 to'layapti-ku. Shu 195 hisobidan siz sherik bo'lganingiz uchun sherikchilik bo'lishilyapti. Hamkor sifatida siz bilan pul bo'lishyapti. Kim ko'proq harakat qilib, ko'proq odam taklif qila olsa, ko'proq foyda bo'ladi. Endi misol uchun bugun chiqdi 13 fevraldan 13 yanvardan 13 fevralgacha sizni o'zingiz oyingiz bo'ladi. Bu 13-chi shu bir oy ichida 13 yanvardan 13 fevralga har bitta taklif qilgan odamingizga mana shunaqa 50dan 150 gacha olasiz. Uje 13 fevraldan yana yangi hisob boshlanadi. Yana birinchisi uchun 50dan boshlanadi. Yana shart qilib turadi. Endi 3-chi bonusimiz. Agar siz VIP partnerni taklif qilsangiz, sizni komandangiz borgan sari kattalashib ketadi, chunki har bitta odam bepul sayohat qilishi qolgandi, o'zining biznesini rivojlantiradi. Ozgina vaqtdanmi yo'q, sal uzoqroq vaqtdanmi yo'q, komandangiz baribir ham kattalashadi, agar VIP partnerni taklif qilgan bo'lsangiz. Komandangiz kattalashgandan keyin faqatgina o'zingiz taklif qilgan odamlardan emas, komandangiz kattalashgani hisobiga shundan ham sizga daromad chiqadi. Misol uchun komandangizda siz taklif qilgan odamni boshqalar taklif qilgani hisobiga, misol uchun komandangizda 30 odam bo'lsa, siz уже moddiy a'zo hamkor emas, уже marketing direktor bo'lasiz, ya'ni stabilniy oylik olish boshlaysiz. Misol uchun $50 oylik chiqishi boshlaysiz, komandangizning ustida bo'lganda $3,000 oylik olish boshlaysiz. Komandangiz 250 odam bo'lganda $3,750 oylik olish boshlaysiz. 500 odam bo'lganda misol uchun $7,500 oylik olish boshlaysiz. Misol uchun Rana Parlamana shu oyligi chiqardi. Qozog'istonda misol uchun $15,000 oylik oladigan 5-6 partner bor. $30,000 oylik oladigan partner ham bor misol uchun Qozog'istonda. Bitta xalq darajaga chiqardi. Yaxshi bo'lgan bo'lsa. Bu mana biznes taklifi. Bende bana ben bunu bilmiyorum. Marketing direktörüm ben. Ben bunu hiç kimse her gün aldım. Kaçın ya? 100 kere. 3 oydan kim geldi? 1 yarım. 5-6 oydan kim geldi? Qo'shimcha til bilish kerakmi, shart kerakmi? Til bilish kerakmi? Shart emas.
bu rus tilini qancha bilganingiz o'zingizga qulay bo'ladi, chunki ko'p informatsiya rus tilida. Lekin rus tilini bilmagan taqdirda ham biz sizga bemalol tarjima qilib beramiz. Bo'lgan narsangiz. Asosiysi o'zingizda sayohat qilishga qiziqish bo'lishi kerak va juda bo'lmaganda biznes qilishga qiziqish. Join our team today and click the link in the description.